intim degan bilan qani menga isbotlab bering. Intim deganda ochiq oydin bir nimalarni gapirib, bir nimalarni chatishtirib, ko'rsatib yoki zino qilinglar yoki yomon yo'lda yuringlar deganimni qani isbotlab bering. Endi siz masalan kimdir chaqirib intervyu olsa shu gaplarni albatta qo'shasiz. Masalan bir kichik reklamalarda borsiz yoki qanaqadir kecha kelganda ham kiyimlaringiz shunaqa edi. Men masalan bu kiyimlarga o'rganmaganman. Bu mani qishloqligim yoki qanaqa oddiyligimdan emas. Lekin baribir bu narsani biz ko'zimiz bilan ko'rib turibmiz. Qarang, tan olmaslikdan boshqa iloji yo'q. Hozir yana ko'rsatuvni urishib ketib, anaqa kelishmovchilik darajasiga yetkazmaydi. To'g'ri, men savol beraman. Savollarim ozgina og'ir botsa, avvaldan uzr so'rayman. Ichki hissiyotingizga umuman aralashishga haqqim yo'q, lekin xalq shunga qiziqadi. Men atlasi ichida tegidi nima? Hozir bunaqa rangda kiyinib o'tiribsiz. Nega boshqacha kiyimni kiying deb aytmayman sizga? Yo, aytayman. Hozir siz shu holatga olib kelyapsiz meni. Nega siz bunaqa kiyyapsiz, nega unaqa kiymayapsiz deb. Hech kimning haqqi yo'q unaqa gapirishga.